Nima bo'lyapti, aka? Sovqotyapman, shunday varajasi. Sovqotyapsizmi? Ha. Mazam bo'lmayapti o'zi. Tomog'iga ham xirillash bor ekanda, akajon. Ha. Qurishib yotibsiz, akajon. 5000 ni qo'yib yuboring. Nima ish qilasiz? Hayot nima tashvish bilan qiynalasiz, og'ayin? Moshina olaman deyapman o'zi. Yo'q, moshina olish qo'ying. Nima ish bilan shug'ullanasiz? O'zi hayotga nima ish qilasiz? Ya menmi? Ishlayman men. Alo. O'qiyman ham. Bitta anavi bir intervyu chiqqan, bilasizmi? "Man ishlayman deb aytingchi" deydi-ku. Eshitganmish opa. Hozirdan nima ish qilasiz hayotga deyapman. Hech bir ish qilmayman. Hech qanday. Hech qanday ish qilmoqchiman. Moshinaga qanday erishmoqchisiz? Kreditmi? Kreditda. Simishkani ham kreditga bersamchi? Yo'q, kreditga bermayman. Ha. Ha, moshinani ham olyapsiz-ku. Hayot o'zi kirib, тупик ka kirib bo'libsiz, og'ayin. Naqd bor 5000. 5000 naqd bor. Ha, 5000. Mana ushlab turing. 5000. Siz 5000, 5000ingiz bo'lsa, siz baxtli odam ekansiz. Tikkaga ko'taring buni. Ha. Aniq bormi 5000? Ha, bor, bor. Kim bilan keldingiz? Yo'q bo'lsa kreditga qo'yaman. Kim bilan keldingiz? Mana bu akam bilan. Aka, bu odam bilan jiddiy shug'ullanish kerak ekan. Bemaqsad bo'lmang, og'ayin, hayotga. Ishingizni tayini yo'q, o'zingizni tayingiz yo'q, mashina olaman demang hayotga, haymi? Bu 2000 olib qo'ying, yo'l pul bormi o'zi? Yo'l puli ham yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Mashina oling. Yo'q. Yurakdan. Yo'q. Pul ham kerak emas, kredit ham kerak emas. Yo'q. Ha. Yo'q. Nima olmoqchisiz o'zi? Moshina olaman, Gentra olaman. Gentra olasiz. Молодец. O'rtoqlar, mana bunday bo'ladi. Aka, naqd pulim ham bor aka. Mana bu bitta gapiraveray. O'rtoqlar, demoqchi bo'lgani, mana kissada pul bo'lmasa ham Gentra olaman deb yurgan og'aynilardan bittasi. Xolajon, hozir съёмка ga tushib qolyapsiz. Bu yerda xalq oldida chiqyapsiz ham. Nima?